Toshkent viloyatining G'ishtko'prik o'simliklar karantini chegara maskani serqatnov nuqtalaridan biri. Bu yerda o'simliklar karantini va himoyasi agentligi kinolog inspektorlar tomonidan nazorat tadbirlari kun-tun olib boriladi. Navbatdagi ana shunday nazorat davomida Qozog'istondan kirib kelayotgan fuqaroga tegishli transport vositasida karantin ruxsatnomasi va fitosanitar sertifikati bo'lmagan sabzavot urug'i olib o'tilayotganligi aniqlandi. Shuningdek, Andijon viloyatining Do'stlik o'simliklar karantini chegara maskani kinologlar tomonidan ham qonunbuzarlik holatlari qayd etildi. Mutaxassislar tomonidan o'tkazilgan nazoratda mashinada sabzavot urug'i olib o'tilayotganligi ma'lum bo'ldi. Ma'lumot uchun bu turdagi ekish materiali yuqori fitosanitar xavfga ega. Shu sababli jismoniy shaxslar tomonidan chegara maskanlari orqali olib o'tish qat'iy taqiqlanadi. Ushbu talabdan andijonlik fuqaro xabardor bo'lmagan ko'rinadi. Aks holda 15 kg sabzavot urug'ini olib o'tishga urinmasdi. Fuqaro mazkur yukka zaruriy hujjatlarni taqdim eta olmadi. Eslatib o'tamiz, respublikamiz hududiga qo'l yuki, bagaj va pochta jo'natmalari orqali ekish materiallarini jo'natish, olib kelish va uni olib o'tish taqiqlangan. O'simliklar karantini chegara maskanlarida import bo'layotgan o'simlik namunalarining qat'iy nazorati davom etmoqda.